Mana turgan binomiz 2003-yilda marhum prezident tomonidan qurilgan Bobi Islom deyiladi. Bobi Islom darvozasi hafta kuni 2 ta bo'ladi. وعلى أزواجهم وأمهات المؤمنين وذرية أهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي Parvardigara tilavati mübarekenin sağlarına vaqti sağlık nasip eylab, hazır nasmi ruhları yetib, tüller ruhları kıllasın. Bugün anjumanni mübarek eylesin. Ve sallallahu ta'ala hayır halqihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi rahmetle ve tamam. Mana shu jadid bobolarimiz qilgan ishlari qisqa fursatcha shunday katta ishlarni qilib ketdiki, ularning eng katta ishlaridan biri xalqlarni birlashtirish. O'sha doim masalalar, boshqa masalalar. Mana yaxshi bilamiz, 1926-yilda Bakuda juda katta konferensiya bo'lib o'tgan, anjuman bo'lgan, turkiy xalqlar anjumani. Mana o'sha anjumanda butun turkiy xalqlar uchun yagona xalqaro loyiha bosqichi masalasi haqida barqaror qabul qilindi. Va o'sha 1929-yilda to 1940-yilgacha turkiy xalqlar loyiha asosida qolib keldi. Afsuski undan keyin turli o'sha sharoitlar tufayli hamma turli ahvollarga o'tib ketdi, bir-birimizdan uzoqlashib ketdik. Shukrlar bo'lsinki, mana mustaqillik sharofatimizdan o'sha hamma o'zimizni turkiy davlatlar boshliqlari hamkorligida o'sha jadid bobolarimizni o'sha olib borgan ishlarni va o'sha turkiy xalqlarni birlashtirish va o'sha turkiy davlatlar kengashlari tashkil bo'ldi. Tashkilotlar mana juda katta masala, iqtisodiy jihatdan, madaniy jihatdan juda ko'plab masalalar hal bo'lyapti. Mana kuni kecha mana Antaliyada o'sha o'rta alifbo masalasida juda katta o'sha joyga yig'ilish bo'lib o'tdiki va turkiy xalqlar birlashish maqsadida mana shu alifboni yaqinlashtirish masalasi ko'riladi. Va mana bugungi bizni anjumanimizda Turkiyani biz boshlagandik. Asosiy maqsadi shu turkiy olimlarni birlashtirish. Iqtisod jihatdan imkoniyatga birlashyapti, madaniyat jihatdan birlashyapti. Mana ilm jihatdan endi mana shu til jihatdan birlashsinki, mana shu joyga mana 35 dan ortiq 40 ga yaqin o'sha xorijiy mutaxassislar bo'lib jalb bo'lishdi. Asosiy maqsadimiz mana
2 kun ichida davom etadigan anjumanlarda mana shu birgaliklarni yoshlarni hal qilish va takliflar bildirish va takliflar asosida mana shu alohida bu konferensiyani qarorini qabul qilish kerakda mana shu ishlarni bo'ldi konferensiya o'tdi mablag' qilib ketdimiz mana shunda juda katta masalalar birgalikda hal qilishimiz kerak. Anjuman ishiga mana shu hammaga shu ma'ruzalardan albatta so'rab qolamiz. Men endi dastlabki so'zni Buxoro hokimlik birinchi o'rinbosari Adil Baxtiyor Alisherovga beraman. Marhamat, Baxtiyor aka, so'z sizga. Assalomu alaykum. Yurtimiz mehmonlari, muhtaram qardoshlar. Hurmatli anjuman qatnashchilari va ilm fidoyilari. Avvalo siz bilan jahon va ma'naviy sivilizatsiyalar chorrahasi bo'lmish qadim va mavhum Buxoro ishlari ushlashib turganimizdan benihoya mamnunligimizni isbot etmoqchiman. Turkiy dunyo beshiklaridan biri bo'lmish ushbu tavallud maqsadiga shukur istaymiz. Tarixiy manbalarga ko'ra shakllanish tarixi Yo'qas alayhissalomdan davlatchilik tarixi esa Alp-Ekrimga Afrosiyobdan boshlangan turkiy xalqlar jahon tarixi, fani, madaniyati, ma'naviy olamda chuqur iz qoldirgan. Hech qanday tarjimonlarsiz bir-birini tushuna oladigan tili, dini, ma'naviy ildizlari, mushtarak ushbu xalqlar To'lqin Enasoy yozuvlari, buyuk hududlari, Mahmud Qoshg'ariy Devonulig'ot, Yusuf Qosqonjiyning Muhtatubilik asarlarini o'z tarixiy va madaniy ildizlari deb biladi. Keyinchalik esa ushbu mushtarak daraxt nodalari bo'yicha har bir elat alohida millat bo'lib shakllangandan keyin ham O'zbekning Navoiysi, Turkning Emrosi, Ozarning Huzurlisi, Turkmanning Mahmudqulisi, Qozoqning Aloya, Qirg'izning Chingizi barcha turkiylar uchun aziz va sevimli bo'lib qolaverdi. Bugun ishonch bilan ayta olamizki, anjuman turkiy xalqlar shunosligini o'zaro uyg'unlikda rivojlanish uchun muhim ahamiyat kasb etdi. Aziz mehmonlar, ushbu boshlanayotgan global integratsiya sharoitida turkiy tillar taraqqiyoti, muammo va vazifalar mavzusidagi xalqaro ilmiy anjumanni O'zbekiston zaminida qolaversa Sharq durdonasi bo'lgan Buxoroy sharifda o'tkazishi biz buxoroliklar uchun alohida faxr va iftixor tuyg'ularini bag'ishlaydi. Forum doirasida o'rin olgan ilmiy ma'ruzalar, taqdimotlar, turkiy dunyoqarshunos olimlari o'rtasida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish, boshqaruv asos olgan turkiy turshunoslikning yangi zamonaviy bosqichi olib chiqishga alohida kasb etadi deb o'ylayman. So'zim yakunida barchangizga Buxoro sharifga yana bir xush kelibsiz. Ushbu anjuman ishiga omad va muvaffaqiyat tilaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zbekiston Savdolar Mahkamasi Alisher Navoiy O'zbek tili va adabiyoti universitetida shakllantirildi. Mana 5 yildan buyon markaz va uning hududiy bo'limlarida o'z faoliyatini yuritib shu bilan bog'liq davlat tilini faqat respublikamizda emas, butun jahon miqyosida rivojlantirish va mavqeini ko'tarish bo'yicha qator hamma ilmiy ham amaliy ishlar amalga oshirilyapti. Chunonchi mana global integratsiya sharoitida turkiy tillar taraqqiyoti. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tatku Bilik'in 3 tane nüshası var. Viyana, Fergana ve Kahire nüshası. Bunu vilayet hakim yardımcımıza takdim etmek istiyoruz. Şunu sizge burada da Moğollar tarafını takdim ediyoruz. Turkiy tilli bizning ona tillarimiz bu muhtasham ta'sirning ustunlariga o'xshaydi. Bu muhtasham ta'sirning poydevori yagona yuqorida tilga olingan o'sha o'tun yenisi yozuvlari, Tegan Tuyuqov va o'sha qadimiy tosh bitiklarimizda
biz ona tillarimizning qadimiy umumiy qiyofasini ko'ramiz. Tilga olingan Mahmud Oshlarining Devoni lug'ati asarini barcha turkiy xalqlar o'zining mo'tabar birlamchi manbalaridan biri deb hisoblaydi. Bu kitobdagi qaysi so'zlar bugun turk tilida, qaysi so'zlar Ozarbayjon tilida, qaysi so'zlar o'zbek, qozoq, qirg'iz, turkman tillarida faol ishlatilayotgani ham bizning tillarimizning kelib chiqish manbasi, umumiy yo'li bir ekanini ko'rsatadi. Shuningdek, turkiy dunyoning buyuk shoiri, buyuk ajdodimiz, so'z mulkining sultoni Hazrat Alisher Navoiyning asarlari, jumladan o'sha Muhokamatul Lug'atayn asarini o'qiydigan bo'lsak, bu faqat o'zbek tilining rivojiga emas, balki barcha turkiy tillar rivojiga yuksak darajada ta'sir ko'rsatganini anglaymiz. Umuman Hazrat Alisher Navoiy va boshqa turk dunyosining mo'tabar shaxslari, turkiy tillar rivojiga hissa qo'shgan shaxslar xuddi bugun siz bizdek tillarning qadriga qayg'urib, umumiy muammolar ustida bosh qotirib va bu muammolarning yechimiga jiddiy jahd qilganligini ko'ramiz. Keyinchalik yuqorida tilga olinganidek 20-asr boshlarida bizning oydinlarimiz, ziyolilarimiz, jadid bobolarimiz ham tillarimizning tarixi va buguni va kelajagi ham bir bo'lishi nuqtai nazaridan shu turkiy tillar masalalariga, muammolariga birgalikda yechim izlagani yaqin tariximizdan ma'lum. Afsuski 20-yüzyillik juda ham murakkab voqealarga boy bo'ldi. 20-yüzyilda uzoq yillar mobaynida bitta yozuvda bo'lgan turkiy tillar turli yozuv, turli alifbolarda rivojlanishga to'g'ri keldi. Bizning xalqlarimiz, tariximizga bo'lgan har xil ta'sirlar shubhasiz bizning tillarimizga ham bo'ldi va natijada ma'lum darajada tillarimiz bir-biridan uzoqlashish holatlari ham, boshqa tillarning ta'sirida ayri yo'llardan yurish holatlari ham yuz berganini biz yaxshi bilamiz. Yaratganga shukr, bugun mustaqillikdan keyin ayniqsa so'nggi yillarda davlatlarimiz rahbarlarining sa'y-harakatlari bilan turkiy xalqlarning madaniy, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy birlashuvi juda yuqori, yuksak darajaga chiqqanini ko'ryapmiz. Xususan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev turkiy dunyoning yanada jipslashuviga, birlashuviga juda katta hissa qo'shib, katta tashabbuslarni o'rtaga qo'yayotganini hammamiz bir guvoh bo'lib turibmiz. Mana shu birlashuv, jipslashuv jarayonida albatta til eng muhim hodisa hisoblanadi. Chunki tilda bizning tariximiz, urf-odatlarimiz, qadriyatlarimiz, o'zligimiz, bir so'z bilan aytganda turkiy dunyoning, turkiy xalqlarining qalbi, yuragi, tafakkuri bizning tillarimizda aks etgan. Shuning uchun yillar mobaynida shu tillarimiz doirasida paydo bo'lgan muammolarni, masalalarni aniqlab olish, ularni birgalikda bartaraf etish, o'sha tillarimizni yaqinlashtirishga hissa qo'shish bugungi kundagi eng muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Bizda tillarimiz umumiy boyligimiz, xuddi yuqorida aytganimdek bir saroyning mukammal turishi uchun, mustahkam turishi uchun undagi barcha ustunlar mustahkam bo'lishi kerak. Shuning uchun biz turkiy dunyoning shu birligini mustahkam saqlashni xohlasak, albatta tillarimizni rivojlantirishga, birgalikda rivojlantirishga alohida e'tibor qaratishimiz juda ham kerak bo'ladi. So'nggi yillarda bu borada ham juda yaxshi ishlar amalga oshirilyapti. Birgalikda Turkiyada, Ozarbayjonda, Qozog'istonda, Qirg'izistonda, O'zbekistonda mana shunday tilimizning masalalariga bag'ishlangan juda ko'p ilmiy anjumanlarning bo'layotgani va albatta yuqorida mendan oldin so'zga chiqqan muhtaram ma'ruzachilar, mehmonlarimiz tilga olganidek bizning yanada yaqinlashuvimizga foydavor
altyapı vazifasini bajaradi deb o'ylayman. Bugun anjuman dasturni qaraydigan bo'lsak, bir-biridan dolzarb, bir-biridan muhim mavzular tilga olingan va bu anjumanning dunyoda 7 iqlimda davom etgan Buxoroy Sharif deb nom qozongan ulug' muborak shaharda o'tkazilayotgani, qolaversa butun dunyoda o'zining buyuk ta'limoti bilan qalbing Allohda bo'lsin, qo'ling ishda bo'lsin degan buyuk ta'limot bilan insoniyat kamolatiga hissa qo'shgan, bunyodkorlik g'oyalari bilan insoniyat fikri darajasida yuksak maqomga ko'tarilgan Bahouddin Naqshband majmuasida o'tkazilayotganini o'ylaymanki, bunda ham katta hikmat bor. Men fursatdan foydalanib mana shu ulug' ajdodlarimizning ruhlari bizga yor bo'lsin. Qilayotgan ishlarimiz, ona tilimizning takomili yo'lida qilayotgan ishlarimiz bilan ularning ruhlarini shod etib yurishga muvaffaq bo'laylik deb niyat bildiraman. So'zimning oxirida ushbu anjumanni tashkil etishga katta hissa qo'shgan bir avvalo shu mezbonlik qilayotgan Buxoro viloyat hokimligiga, O'zbekiston Respublikasi Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligiga, Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetiga, universitet huzuridagi davlat tilida ish yuritish asoslarini o'qitish va malaka oshirish markaziga, Turkiya Jumhuriyati madaniyat, til va tarix oliy jamiyati, turk tili jamiyatiga, Anqara Hoji Bayram Valiy universitetiga, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasiga, Renessans ta'lim universiteti va boshqa barcha shu tadbirni yuksak saviyada o'tkazishga hissa qo'shayotgan minnatdorlik bildiraman. Kelgan barcha qardoshlarimiz, mehmonlarimizga qo'limizni ko'ksimizga qo'yib xush kelibsiz vatanimizga. Qadamlaringizga hasanat deb tilaklarimni bildiraman. Bugungi anjumanimizda o'sha Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, umuman hamda Ozarbayjon, mana Rossiyaning Boshqirdiston, Tuva, Tatariston respublikalari 40ga yaqin mutaxassislar ishtirok etishyapti bugungi anjumanimizda. O'tgan yilgi anjumanimizda 20ga yaqin qatnashgandi. Mana demak, anjumanimizga bo'layotgan o'sha qiziqish yillarga olib bormoqda. O'ylaymizki, mana shu turkiy tillar taraqqiyotida birgalikda turli lug'atlar ishlash, turli o'sha nazariy jihatdan bir-biriga terminlar haqida ustida ishlash bo'yicha bugungi hop endi hurmatli qatnashchilar so'zni Oliy O'zbekiston xalq shoiri Isidor aka Sultonga so'z beraman. Marhamat Isidor aka. Yanada mustahkamlashga va hamkorlikda yangi yo'nalishlarni kengaytirishga katta hissa qo'shadi. Zero davlat tilining taraqqiyotini ta'minlash shubhasiz milliy manfaatlarimiz himoyasining asosini tashkil etadigan muhim harakatlardan biridir. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ta'minbilan aytganda, o'z tilini hurmat qilgan ma'rifatli va boshqalarning ma'rifatli el boshqalarning ona tiliga ham chuqur hurmat bilan qaraydi. Shuning uchun ham mamlakatimizda xolis til siyosati shakllanganligi hamda bu borada keng ko'lamli amaliy ishlar olib borilayotganligi tilimiz va tillarimiz mavqei va nufuzining yuksalib borayotganining dalilidir. Ishonchim komilki, bugungi anjumanlarda turkiy tillarda yig'ilib qolgan muammolar o'rtaga tashlanadi. Ularning yechimi bo'yicha o'zaro fikr almashinadi. Kelajakda birgalikda hal qilinishi lozim bo'lgan ulug'vor vazifalar belgilab olinadi. Fursatdan foydalanib, anjuman ishida muvaffaqiyatlar. ishlarda hozir doim bilan aloqada hamkorlikda bo'ldilar. Kerak bo'lsa markazda o'tirib birgalikda ishladik. O'zi sizlarga bu yoqqa kelmoqchi edilar, faqat o'sha yana o'sha davlat ishi hamda ba'zi sabablarga ko'ra onlayn tarzda ishtirok etganlar. Sizlarga sizga juda katta rahmat. Mana shu anjumanni tashkil qilishda bizni qo'llab-quvvatlagan Oliy ta'lim va fan innovatsiyalar vazirligiga, xususan vazirimizga juda katta rahmatlarimizni aytamiz. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat katta. Ishlarga rivoj, omon bo'lsin. Rahmat, assalomu alaykum, salomat bo'linglar.
Hurmatli anjuman ishtirokchilari, navbatdagi so'zni yana bir ustozimiz Alisher Navoiy nomidagi o'zbek tili adabiyoti va folklor instituti direktori, filologiya fanlari doktori, professor Nizom aka Mahmudov keladi. Marhamat, Nizom aka. Rahmat. Tilimiz taraqqiyoti, tilimizni uzun hayotini qayg'usi bilan yashayotgan barcha tilshunos do'stlar, bugungi anjuman shubhasiz juda jiddiy, o'ziga xos bir natija beradigan, yaxshi xulosalarga olib keladigan, ilmiy xulosalarni chiqarishga imkon beradigan juda yaxshi bir anjuman bo'ladi va bu anjumanda butun turkiy dunyoni berilib katta olimlari ishtirok qilishyapti. Shuning o'zi ham demak bo'ladigan xulosalarni go'zal va chiroyli va vaqtida bo'lganligini ko'rsatadigan o'ziga xos bir omil. Men hamkasb do'stlarimiz, birodarlarimizni bugungi anjuman bilan tabriklayman. Ulardan berilgan ishtirokdan behad mamnunman. Endi umuman chunki til degan narsa juda katta bir narsa va tilni ko'pincha shu faqat aloqa vositasi degan ta'rif bilan cheklanishadi, lekin aslida til faqat aloqa vositasi emas, balki til millatni qalbi, millatni ruhi, millatni butun madaniyati, ma'rifati. Mana Nodir aka bu borada to'xtalib o'tdilar. Chunki agarda biz bilamizki, nur yuqoridan pastga qarab tarqatiladigan bo'lsa, Buxoroda esa nur yerdan yuqoriga qarab boradi. Chunki bu yerda ilm, ma'rifat maskani, aziz avliyolar yurtida. Biz shu uchun mana shu yurtni farzandi bo'lganligimizdan, mana shu yurtda xizmat qilayotganimizdan g'oyatda xursandmiz. Hükümette ve yerel yönetimimize, vilayete, rektörümüze, üniversitelerimize, il merkezlerimize çok teşekkür ediyoruz. Biz bu programa Türk Dil Kurumu olarak destek veriyoruz. Programın bir parçası, paydaşı olmak istedik. Bunun da amacı şu, küreselleşmeyle birlikte tabii Türk dili konuşan ülkelerin sohalardagi yana taqdirligimizni ta'minlash va xalqimizni kelajakda birdamlikda yaxshi yashashini ta'minlashga qilinadigan sa'y harakatlarning bir natijasi deb bilamiz. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, zamonaviy global muhitda hamma yondashuv tobora dolzarb ustun bormoqda. Texnologik taraqqiyot inson hayotining barcha jabhalariga chuqur kirib borgan hozirgi zamonda ijtimoiy bilimlar va muhandislik, texnik tafakkur o'rtasidagi uzviy integratsiya barqaror rivojlanishining poydevoriga aylanmoqda. Ayniqsa Vazirlar Mahkamasi hujumlari yurtida bolalar ta'minotasi direktori bor. Eminlikli so'zni beraman. Assalomu alaykum. Bugungi anjuman ishtirokchilari. Biz konferensiyani bundan bir yil avval Toshkentda Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili adabiyot universitetida mana shunday zalda shunday insonlar bilan birga o'tkazgan edik. Va o'sha yerda niyat qilingan edi. Kelasi yillar ham mana shunday konferensiyalarni chiroyli va keng hamro'za qilib o'tkazishni niyat qildik. Tabriklaymiz, ularga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va konferensiya mana shu anjumandan so'ng davom etadigan shu'balarda ishtirok etadigan barcha olimlarimizga sho'badagi ishtiroklari uchun ularga kuch-quvvat va oldinga qo'yilgan maqsadda har bir yerga keladigan olim o'zining oldida ma'ruzasida bir maqsadni, bir yangilikni, bir muammoni olib kelgan. O'ylaymanki, mana shu muammoni omma oldiga yurtlar mana shunday turkiy elat oldiga olib chiqadigan holatda bartaraf etish choralari ko'ramiz. Va fursatdan foydalanib yana bir bor barchalaringga xush kelibsizlar. Boshlanayotgan konferensiyamiz muvaffaqiyatli va chiroyli o'tsin. Rahmat. İkinci anjumanimizni tashrif qilinishida Türk Tili jamiyati juda katta xizmatlari bor. Chunki biz bu Türk Tili Kurumu bilan biz hamkorlik shartnomamiz bor. Shu shartnoma asosida ishlarni amalga oshiryapmiz. Va shu hamkorlarimizga o'zimizni ozgina sovg'alarimiz bordi. O'zbek tilida eng tabiiy o'ziga xos bo'lgan sovg'alarimiz. Bunisi O'zbekiston Yedrin dokuzini.
İntegrasyon, ilgili ırkmaklı деген akıllı cep, bugün Türk memleketlerinin, Türk adami tillerin, memleketlik tillerin bizimleyen okumuşluğunun, Anabi Üniversitesi, Bukhara Üniversitesi'nin yaşlarının katışısındaki cihinin mühendisi adları çok, hoşunluktan şunda cihinin uyuşturulan özür Müslümanları var. Özürce bu inancı Müslümanlar çok rahatsızlığını bildirelim. Bundan Бүгінгі күні мынау біздің Орта Азияның меруерті саналатын Бұхарамызда өте үлкен бір үлкен іс-шара өтіп жатыр. Бұл түркі дүниясы үшін, түркі дүниесінің бір-біріменен ықпалдастығы, өзара серіктестігі, түркі дүниесінің интеграциялануы мәселесіне арналған сондай үлкен симпозиум өтіп жатыр. Бұған дүние жүзінің 40-тай мемлекетінен адамдар келіп жатыр, шетелдік қонақтар. Қазақстан, Қырғызстан, Әзербайжан, Түркменстан, Тәжікстан, негізінен Орта Азияның және жалпы Түркия, біздің түркі мемлекеттерінен, сондай-ақ Ресей Федерациясының түркі автономиялық республикаларынан Татарстан, Башқұртстан, Тыва көптеген қонақтар келді. Олардың барлығы да ғалымдар, үлкен ғалымдар, және олар осы Бұхараның керемет бүгінгі тарихи ордамыздың ортасында бір-бірімен пікір алысып, мынау жастарды, жас ғалымдарды тәрбиелеу және жас ғалымдарды түркі әлеміне дайындау, мемлекеттер, түркі мемлекеттері арасындағы өзара ынтымақтастықты одан ары дамыту, сондай-ақ түркі тілдерінің тамыры бір, түркі тілдерінің бірлігін дәріптеу, жас ұрпаққа, өскелең ұрпаққа біздің бірлігімізді, біздің достығымызды, біздің қаны бір обастан келе жатқан, сонау көне замандардан келе жатқан интеграциялық процестерімізді ары қарай жалғастыру мәселесін алға қойып отырмыз. Мына қазіргі заманда техниканың сондай өркендеген заманында, әлемдік ақпараттық кеңістіктің біртұтас болған заманда біздерге түркі республикаларына керегі түркілік ақпараттық кеңістік құру. Осы ақпараттық үлкен ғылыми кеңістіктің болашағы қандай болады, бүгінгі қандай, келешекте қандай болады деген мәселелерді ортаға қойып жатырмыз. Көп-көп рахмет. Біз Бұхара керемет қарсы алды. Ұйымдастыру өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Сондықтан біз жалпы Өзбекстан халқына, Өзбекстан Республикасының президентіне рахмет айтамыз. Және осы ұйымдастырып отырған Наваи атындағы Өзбек тілі және әдебиеті университетіне, Бұхара мемлекеттік университетіне көп-көп рахмет айтамыз. Істеріңізге табыс тілейміз. Біздің жастар, біздің елдеріміз бірге берсін, әлемде тыныштық болсын. Сәлеметсіздер ма? Бүгінгі конференцияға мен Варшава университетінің докторанты ретінде осында келіп отырмын. Конференция өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Мені осында шақырғандарына көп-көп қуаныштымын, ризашылығымды білдіремін. Қазір мысалы осы жерде түркі халықтарының ынтымақтастығы, бірлестігі өте маңызды және алдымызда өте өзекті мәселелер тұр. Қазіргі мына жаһандану жағдайында жасанды интеллект, лексикографиялық сөздіктер түзу түркі тілдерінің бұның барлығы өте маңызды. Тек қана тіл деңгейінде ғана емес, сонымен қатар саяси деңгейде де өте маңызды болып келеді. Және осының барлығын талқылап жатқанымызға өте ризамын. Рахмет. Razı olanlar bu işi başarabilenlerdir ve bunun içinde çalışması gerekir. Bu manada kendi dillerinde orijinal denilebilecek değerde yeni ve güzel bir eser ortaya koyabileceklerdir. Bunu daha da anlaşılır bir şekilde ifade etmek gerekirse Çolpan'ın, Askat Muhtar'ın, Hayrettin Sultan'ın, Hurşit Dost Muhammed'in yahut Zülfiye Kralbay kızının kendi dilinde söylediği bir cümleyi bunlar şayet Türkiye'den bir yazar olsaydı acaba bunu nasıl yazardı, nasıl söylerdi sorusuna mutlaka bir cevap araması gerekir.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Türk Yavrucu'nun çok kıymetli ayrılıkları karşısında bugün ben de Türk Yavrucu'nun bir sorunu üzerinde dayanacağım. Ama ondan daha önce ben bugün Buhara gibi çok eski bir medeniyeti olan bir şehirde bu toplantını düzenleyen, emeği geçen herkese teşekkürümü bildirmekle Türk dillerinin çağdaş dünyamızda sorunları ve Türk dünyasının gelecek birliği için emek koyan, zahmet koyan herkese teşekkür etmek istedim. Globalleşme sürecinde Türk dillerinin meseleleri çerçevesinde devam eden bu encümen çerçevesinde tabii ki öncelikli olarak terim meselesinin, edebiyatla ilişkiler meselesinin, çeviri meselelerinin, bunun yanı sıra lügatlerin oluşturma meselelerinin konuşulması hakikaten çok önemli. Çünkü hem Özbekistan için hem Türkiye'deki insanlar için rehber olan, adeta yol gösterici olan cedidçi büyüklerimizin söylediği gibi bizlerin dilimizde, işimizde, fikrimizde bir birlik çerçevesinde hareket etmemiz gerekiyor. Bunun için de tabii ki karşılıklı olarak düşüncelerimizi rahatça ortaya koyup, tartışıp, buradan hareketle her iki halka da ve genel olarak Türk dünyasına faydalı olacak çözümleri birlikte üretmemiz gerekiyor. Bunun için yine devlet büyüklerimizin sağlayacağı ve sağladığı imkanlar çerçevesinde çalışmaya azimle devam edeceğiz. Bu noktada bilhassa Türk Dil Kurumu Türkiye'de ortak bir terim kürsüsü oluşturmak, lügati oluşturmak, bu çerçevede ortak lügatler oluşturmak noktasında ciddi çalışmalar yapmakta ve bunlara destek vermekte. Bu noktada Özbekistan'daki Türkoloji ile ilgili uğraşan bilim adamlarımızın da Türk Dil Kurumu'nun, Tarih Kurumu'nun ve Yüksek Kurumu'nun desteklerini almak suretiyle birlikte yapacakları faaliyetler ümit ediyorum ki hem günümüze hem de geleceğimize ışık tutacak, yol gösterecektir. Teşekkür ederim. Barcha Türk tillar uchun mushtarak. Sintaktik qurilish barcha tillar uchun mushtarak. Lekin ayrim turkiy tillarning nazariyasi, fonetikasi va grammatikasi rus tili qonuniyatlari asos, milliy emas. Ayrim turkiy tillarning nazariyasi Xitoy tili nazariyasi asos. Ba'zilariniki fransuz, nemis, ingliz nazariyasi asos. Sobiq SSSR, sobiq ittifoq hududida turkiy tillarning nazariyasi bir xil edi. Vücut bölümlerinin adlandırılması, yani vücut parçalarının isimlerinin içeren deyimsel birimlere somatik deyim bilimi denir. Somatik deyim bilimlerinin antropolojik yaklaşımla incelenmesi. Firdevs Sabah Hüsamedin'in Bozkurt mifologik sözlerinde ve Bars'ta var. Şulayda bütün Türkiye tilli İslam dünyası bulğan Ayşe Fatma'nın kolunun başka formada şundarak metod bilen men başka mifonimlarda tekşirdim. Alar men Bars'ta makalede şoğul ştabashak. Bizim aldığımda şu problemler var hatta. Buna hatta saçlar. Doğru bir rahmet ettiğimizde bunda bulunduğumuzda şahbet bugün algan, tınlagan, ona şöyle etken fikirler bize yardım etti ulayım. Doğru rahmet. Suhbat beruvchilarning bosim ko'pchiligi adolatlarni aytuvda үйренуге bir aydan bir жылға дейін vaqt ketkenini айтты. Ағылшын тілді азаматтарда туатын осы қиындықтардың алдын алу үшін бұл taqriqlarda қазақ тілін шет тілі ретінде үйрету әдістемесіне Türk dillerinin bugünkü sorunları, farklı sorunları var. Türk dünyasının büyük coğrafi ərazidə yerləşən Türklərin 200 milyonluq bir Türk nüfuzunun bir ortaq dilə, ortaq əlifbeyə ehtiyacı var. Türk dillərinin bir-birinə ünsiyyəti, elmi ilişkiləri üçün bugün Türk Cumhuriyyətlərinin, Türk dövlətlərinin bir-birini daha yaxından tanıması, Türklərinin bir-birini daha
yaxşı tanıması üçün əlifbalarının bir olması, sözlərinin yaxınlaşması, bir-birinin əsərlərini oxuması üçün ortaq bir terminologiyada da ehtiyacı var. Бухарада болып тұрған конференцияда түрк тілдерінің грамматикасы, төгісі, болғаштың жордып тұрар шинжилердер туғайында чуғалашып тұрар. Жаңаштың болса бір дуғарында тілдеріні шинжилерінге конжуг тузалық, тілдеріні келір еді салғалдарға тамшыларынға тузалығын жаңаштың bu konferensiyaga tabarruk berген ертемденер боттарының қылып тұра жылдарын біле танышып, білгілеріні нептередіп, тамжыдып тұрарымды чоғыла ажылды қылып жордып тұрар. Бүгін Өзбекстанда барған зор ғилми халықара конференциялар қатнашуыбызға секет шатбыз, бек мүхим сұраулар қала. Біз Башқұртстандан келдік. Башқұртстанда Башқұрт дәулет педагог институтында түркі тілдері үйренуге зор иғтибар берілі. Біз башқұрт тілімен бір реттен қырғыз тілін, өзбек тілін, ғарап тілін, қытай тілін, түрік тілін үйрену мүмкіндігі береді студенттарға. Әлгі вақытта Қырғызстан студенттары шулай бізде оқи. Әйінде бүгін зор халықара форумда көтерілген сұраудың ең мүхимі ол орфография. Çünkü eğer de biz tilde üstüre bitip hüleybiz iken, bunda iğnelik edebi tilden üstüşün qara gerek. Edebi tilden üstüşü ol orfografiyanın anıq buluğu, dürüst buluğu, halыққа yete alırlığı. Eğer de bir Türkiye tilden orfografiyanın kamillaştırabız iken, başka Türkiye tildergele ol yoğuntu yahay. Hem şununla ettirek gerek. Türkiye tilderdi mümkün teklim köbrek bilirgende, köbrek öğrengende gine Türkiye halkları güçlü bulasaq. Бүгін түркі халықтарының тарихында, түркі халықтарының мәдениетінде ерекше орын алатын көне Бұхара қаласында түркологиялық конференция өтуде. Бұхара университетінің және Наваи атындағы университеттің ұйымдастыруыменен бұл бүгінгі ғылыми жиында жалпы түркі тілдерінің мәселесі, түркі тілдерінің болашағы, ортақ түркі алфавиті, ортақ түркі терминдері, немесе түркі тілдерін оқыту мәселесі сияқты түркі тіл біліміндегі аса өзекті мәселелер қарастырылды. Бүгінгі ғылыми конференцияның бір ерекшеліктері жас ғалымдардың өте көп қатысуы, оның ішінен әсіресе Қазақстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, басқа да түркі елдерінен, Түркиядан келген жас ғалымдар да өздерінің жалпы түркі тілдері туралы, түркі тілдердің болашағы және түркі тілдерді оқытудың, әсіресе қазіргі жасанды интеллектіні пайдалану, инновациялық оқыту технологияларын пайдалану бойынша жастардың өте қызықты баяндамаларын тыңдадық. Бүгінгі түркологиялық конференция жалпы түркітану ғылымының дамуына бір үлкен бір серпін береді деп ойлаймын. Бүгінгі глобалlashuv davrida yo'qolib ketishga yuz tutayotgan tillar juda ko'payib ketdi. Ayniqsa kam sonli gaplashiladigan, so'zlashiladigan tillar ayniqsa bugungi kunda juda tahlikali bir maqomga tushib qolgan. Mana shuni oldini olish uchun ham bugun Turkiy dunyo birlashishi kerak. Qaysi ma'noda birlashishi kerak? Til bu umumiy birlashtiruvchi omil sifatida xalqlarni, Turkiy xalqlarini bir oraga keltirish kerak va shu asnoda turkiy til dunyoda o'zini mavqeini saqlab qola oladigan darajaga yetishi kerak. Bugün Türk kültürünün, Türk dünyasının çok önemli kültür şehirlerinden birisi olan Buhara'da 131 bilim adamının katılımıyla dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Polonya'dan, Başkurdistan'dan, Türkiye'den gelen ve Özbekistan'dan katılan değerli bilim adamlarının katılımıyla çok faydalı bir sempozyum geçirmiş bulunuyoruz. Türk dilinin, Türk kültürünün, Türk tarihinin önemli meseleleri bilim adamları tarafından
öz bir şekilde dile getirildi. Türk kültürünün meseleleri tartışıldı. Türk birliğinin nasıl kurulacağı, Türk dil ortaklığının nasıl teşekkür edeceği hakkında çok ayrıntılı ve kapsamlı değerlendirmeler yapıldı. 2 gün sürecek olan bu sempozyumun gelecekteki Türkoloji çalışmalarına çok büyük katkı sağlayacağına canı gönülden inanıyor. Bugün Buhara'da başlayan bu programın Türk yurtlarının başka şehirlerinde de devam etmesi gerektiğine inanıyorum. Özbekistan için, Türkiye için, Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan ve bütün Türk yurtlar için bilim adamlarının bir araya gelerek Türk kültürünün ve tarihinin meselelerini tartışıyor olmaları çok önemli. İnşallah gelecekte yurtlarımızı güzel günler bekliyor olacaktır. Saygılarımla. Arap ve Fars edebi geleneğinden kaynaklanan klasik Türk edebiyatı bir koluyla Türkistan'da, bir koluyla Azerbaycan coğrafyasında, bir koluyla Anadolu coğrafyasında geçmiş. Dili, söyleyişi, hayata, varlığa bakışı açısından farklı coğrafyalarda da olsa klasik Türk edebiyatı ürünlerinin çok büyük benzerlikler ve aynilikler içerdiğini eserler üzerinden görmek mümkün. Bunun en canlı kanıtı Alişir Nevai'nin eserlerinin kesildiğini zannettiğimiz zamanlarda bile aslında aynı ruhu, aynı dili kullandığını görmemiz mümkün. Bizim iddiamız klasik Türk şiirinin bu Türk dünyasındaki Türkistan'la Anadolu coğrafyası arasındaki iletişimin yeniden canlandırılması için bir temel oluşturabileceği veya var olan bir iletişimi güçlendireceği, tahkim edeceği yolundadır. Bauman'ın әдіс тәсілі ойлап тапқан бұл жерде бұл әдіс арқылы Бауманның пікірінше фольклор шығармалар әлеуметтік қарым-қатынастар арқылы өзіндік мәнін табады деп айтады. Яғни әлеуметтік қарым-қатынастармен, мысалы үшін мақал мәтелді айтқан кезде әке көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер дейді да. Бұл жерде әкенің орны отбасылық жағдайда қандай, шешенің орны қаншалықты дәрежеде. Бүгінде Ош мемлекеттік университетіндегі түрк елдеріменен байланышты чыңдоо аракети өтө жакшы жүрүп жаткан мезгил. Буга далил катары бир нерсени айтып кетким келет. 2022 жылы Ош мемлекеттик университетинде қазақ тілі жана маданияты борбору ачылган. Madaniy va pragmatik mavzu fikirlarning to'liq yetkazilishi izohli tarjima strategiyalariga bog'liq ekanligini ochiqlashga harakat qildik. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar savollar bo'lsa, marhamat, Furqar singlimizga qanday savollar bo'ladi? Әр халықтың фольклорында күнделікті өмірде кездесетін зұлымдықтар деп аталатын ерекше мифтік кейіпкерлер бар. Біздің албастыдағы ата-babalarımızdan görüyoruz. Sadece bu karşılıklar gözden geçirildiğinde dahi dersler arasındaki karşılıkların tanımlama yoluyla verilenleri açıkça görülmektedir. Katta imkoniyatlar bor bizlarga hamkorlik qilish va ilmiy, farhangiy, iqtisodiy sohalar uchun hamkorlik qilishga juda katta imkoniyatlarimiz bor. Mana bu konferensiyaning bir ma'raka shu barnomasidan katta o'yinlar, katta danışmanlar. Biz bugün mına Kırgızistan'dan, Bişkek şehrinden, Uluk İlimler Akademiyası'ndan uşu jerdegi atayın uyuşturup atkan el aralık ilimi konferensiyaga katışıp özümüzdün ilimi bayandamamızды okuduk. Bu жерде бириле Кыргызстандан эмес, Орто Азиянын ар кайсы өлкөлөрүнөн, Казакстандан, Тажикстандан, Түркменистандан, ошондой эле Россиянын ар кайсы республикаларында чачыранды жашап жаткан түрк элдеринин өкүлдөрүнөн келишип, Түркиядан келишти, Ирандан келгендер бар. Айтор дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүндө жашап жаткан ошол түрк тилдүү элдер чогулушуп, бүгүн ошол 2 күндөн берки жыйында бүткүл дүйнөлүк түрк дүйнөсүндөгү болуп аткан тил маселелери талкууланды. Жалпы эле түрк элдеринин башын бириктириш үчүн эртеңки түрк элдеринин эртеңки келечеги үчүн маанилүү болгон маселелердин арасында эң башында ушул тил маселеси тургандыгына, орток тил маселесин чечүү экендигине
ушул жерде чогулган аалымдар бир добуштан, бир сөз менен, бир пикирде, бир ойдо ушул маселеде аябай жакшы талкуулашты. Жерде катышкандардын баардыгы ушул конференциянын уюштуруучуларына ыраазычылык билдирип, мындан кийинки иштерине дагы жакшы ийгиликтер, жакшы чоң ийгиликтер коштоп турсун деп ыраазычылыгыбызды билдирип атабыз. Чоң рахмат сиздерге. Karşılık durmak, kırıl şeklinde karşılanmıştır Türkçesinde veya çömelmek fiili yine aynı şekilde dizeler oturur. Bu tek fiil yerine birden fazla kelime kullandığını görüyoruz. Veya çöküş, oturur şeklinde. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Türkiye'nin hepsine selamlar diliyorum. Konuda da ortak kültür varlıklarımız var mesela. Köroğlu gibi, Dede Kurmuş gibi, Molla Бұл конференцияда ғалимдар менен танышуу мүмкүнлүгү һәм келесекте өзара бәйләнештә эшләргә шундый форсат булыр дип өметләнәбез. Шуңа күрә лә инде без үзебезнең университет исеменнән ошо конференцияны оештыручыларга Ташкент Үзбәк теле һәм әдәбияты университетына җитәкчелегенә һәм гомумән ошо конференцияны оештырган барлык вәкилләргә лә зур рәхмәт сүзләрен әйтәбез килә. Бұл конференция бик кирәкле һәм киләсәктә лә ошондай саралар булыр дип өметләнәбез. Biz o'tgan yili 1-marta Toshkentda boshlagan paytimizda boshladik. Shu yakunida bu anjuman davomli bo'lsin, xaridlar bo'lsin, degan takliflar bo'lib shunda Davlat markazi Buxoro va O'zbek bo'linmasida takliflar bo'ldi. Keyingi safarisi Buxoroda bo'lsin. Agar yana takliflar bo'lsa, iltimos mana shu birgalikda bir kecha vaqtlik muvaffaq bo'lish bilan ilmiy tadqiqotlar olib borish viloyat hokimligi butun o'sha mehmonlar yana o'sha Buxorolik tadqiqotlar orasida tarixiy bo'lib anjuman bo'layotgan tarixiy endi anjumanimizni yakuniy yig'ilish 100 milyon yılda altın alып olsun. Masalan ruhsat vermeydi ya da Latin'le ötüşken ruhsat vermeydi. Yetkililerle yapılan şurada sorunlar devam ediyor. Kongo vaqtda başlıklarda himoya edilir. Bundan sonra Ural Ermisinden kim bulganı himoya? Buna şu kim bulganı himoya degan javobni sizlarga mana bir mislida Latin grafikasida varianti, prinsipi varianti o'sha kitobda ham o'zining ko'rsatmasi zo'r rahmat bilan Kenanzor aka o'tkaziladi. Zo'r rahmat. Bizning Xasiyatda O'rta Osiyomizdan Buxoroning o'rnida bir xalqlarning tarixini jinoyat Buxoro degan Xasiyatda o'tirgan sonday quvonchimiz barlig'imiz o'shanday ulkan konferensiyani uyushtirgan bizning aziz Imatjon kardeşimizga, bavrimizga, turklik qurumuna, boshqalarga qatnashgan, uyushtiruvga qatnashgan
mekemелерге, университеттерге, Бұхара университетіне біз көп рахмет айтамыз. Қазақстан тарапынан үлкен көп адам келді, көбісі жастар келді. Оның сыртында Татарстан, Башқұртстан, Тыва, Қырғызстан, Түркия, Әзербайжан көп елдерден келдік. Бұлардың барлықта жастарды келіңдер деген себебіміз көрсін дедік, білсін дедік, жолдары ашық болсын дедік. Біздерді көрсін, бізден кейінгі ұрпақ өздері білгісін, бір-біріменен таныссын дедік. Сондықтан бүгінгі мынау үлкен жиынымыз өз мәресіне жетті деп ойлаймыз. Жастарымыз өте қуанышты. Содан кейін жаңағы Бақтияр ағаның айтып отырған ісін. Мен ойлаймын, аға біз түбінде соған келеміз. Мәселе алфавитте емес, мәселе тілде болып тұр. Тілімізді бәріміз түсініп отырмыз. Менің қазақшамды да түсініп отыр деп ойлаймын. Өзіміз түркше де, әзербайжанша да, татарша да, башқұртша да, өзбекше де, мен білмеймін енді, мен оны қазақ сияқты қабылдаймын да, солай түсіне беремін. Сөйлемесек те. Сондықтан мүмкін бізде де араластыру ақырындап қалыптасатын шығар. Енді алфавит мәселесі әрине саяси мәселе. Бірақ тілді мен ойлаймын, егер біздер үлкен сөздіктерді жасайтын болса, ол жерде сөздік қорды бірлестірсек, сөздік қорды, фондыны. Мүмкін біртіндеп соған біз келеміз. Өйткені кейбір жаңағы хамаза деген, хамада деген сөздеріміз, біздегі барлық, сізді тағы бір өте басқаша болып жатқан сөздің барлық ақырындап өзі реттеледі деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет, Өзбекстанға рахмет, Түркияға көп рахмет, қаншама ғалымдарды қайта-қайта көріп жатырмыз. Барлықтарыңыздың істеріңізге сәттілік тілеймін. Ортамыздағы түркі мемлекеттерінің, түркі халықтарының мынау бірімізге деген бауырластық, серіктестік, жолдастық, ықпалдастық осындай бірлігіміз жараса берсін. Алла біздерді тек қана бірлікте болуымызға жазсын. Әрқашан бірге болайық, жақсы болайық, жастарымыз бір-бірін түсініп жүрсін. Өте керемет деңгейде осылай бас қосып жүрейік. Мынау әрбір ісімізге табыс тілеймін. Қай мемлекетте өтсе де, ол Өзбекстанда болсын, Қазақстанда болсын, Ресейде болсын, Түркияда болсын, бай жерде де біз бірге болайық, бір-бірімізді қолдайық, жастарымыз өссін, жақсы идеологиямен жүрсін, жақсы позитив оймен жүрсін, халықтың арасында біздің бауырластығымыз туралы үлкен аңыздар баяғы замандардағы сияқты, күрделінің заманы сияқты, сондай бір керемет бауырластықпен бірге жүрейік, аман болайық, сау болайық, бірігіп жүрейік, кездесіп жүрейік. Hurmatlı uygularım, ben ortak Türkçemizde, Türkiye Türkçemizde konuşacağım. Artık alışmak lazım. Konuşuyoruz, ortak dil diyoruz. Herkes kendi dilinde konuşuyor. Yarısı anlaşılır, yarısı anlaşmak çok zor. O yüzden öğrenelim. Şimdi Türkoloji ne için lazım? Halklarımızın kendilerini tanımaları için ve devletlerimizin çok uzun süre Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti'nin ne kadar uzak sürdüğünü herkes biliyor. Bugün Şahramızda hoş gördük. Juda yaxshi bilasizlar, Turkiy olamida 7 ta sharif shahar bor. Mana shulardan bittasi Buxoro shahri. Buxoro shahridagi tashrifingiz bilan barchangizni qutlaymiz va shu o'rinda bir jihatni aytib o'tmoqchi edim. O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov shunday yozadi. O'zining onasini hurmat qilmagan farzandning qo'shnining onasini hurmat qilaman deyishiga ishonaman. Uzgan bo'lamiz. Yana hurmatli Buxoro shahriga xush kelibsiz va kelgusida qayta sizlarni Buxoro shahriga kutib qolamiz.
charchamaymiz, chunki biz bir shakaraga borib taqaluvchi bitta otadan tarqalgan turkiy dunyo farzandlarimiz. Amr Mendi gündüzlük organizatörler, Amr Mendi konferansiyanın girişimcileri, tıva tutumundan, tıva kollegalarının munundan, tıva etim şirketçilerin munundan sizlerge bayram çekildi. Bu yerde delegede bu globalizatsiya üyesi olup kanalda bunlar tıva geliyor yerde O'zbekistonda bunday ulug' konferensiyani eltirib kelgan o'yinchi ko'ribdi. Janashdan sizlarga kelganim beretmişa. Monta so'nglar qadar jillardan leksikologiya, grammatika bo'lishdan türk tillarının tövgüsü, türk tillarının Teşekkür ederim. Bugün ben Azerbaycan Türkçesinde danışacağım. Aziz kardeşler, bacılar, hemkarlar, dostlar, evvela Azerbaycan bir coğrafik bölgeli, Azerbaycan Türklerinin size çok salamlarını getirmişim. Bugünkü konferansı düzenleyen, onu zəhmətini çəkən herkese teşekkürümü bildirirəm. Çünkü belə konferanslar həm də bir dost, qardaş görüşüdür. Biz ilk seçən gençlərimiz var. Beni çok sevindirir. Ona göre teşekkür edirəm zəhmətini çəkən herkese, İmarcan Aziz hocamıza, bunu düzenleyen herkese teşekkür edirəm və ümid edirəm ki, biz diğer sebeplerle bir de görüşeceğiz. Sağ olun ve yeni görüşler için inşallah yanımızda sağlamca, güzel ruh. Çünkü ruh millet, dilde ruhta yaşıyor. Hamıza güzel Türk ruhu ve sağlamlık dileğiyle. Ruhsat dersleri gerekliliklerimiz bilen gerçekleşip kulağımızı keyinki yıl üçüncüsünü yine hemkarlıktan tanıyanlar için iltifatlar kılıp yine kardeşlerimiz bilen bir cayda dil üstünde, edebiyat üstünde bunların kardeşleri kaprarçı şekilde milletimiz, kardeş halklarımız üstünde yine yaxşı dostlar için birge buluşu hareket kılan sularımıza telefon raqamlari bo'lishi kerak. Bu ekanlar yozib berib ketsa, shu WhatsAppda bir guruh tashlayapsanglar, shu joyda gaplashib ko'rsak yaxshi. Hamma ketib emas, hammani to'g'ri elektron pochtasi ham bor, elektron pochta bu boshqayu, lekin agar WhatsAppda bo'ladigan bo'lsa, ovozli chat orqali hamma turishimiz mumkin. Takliflar bo'lsa, shu yerda bildirilishi mumkin. Shu joyda bir haligi mualliflar guruhi shakllantirishi mumkin. Bir haligi loyihalar ustida ishlashimiz mumkin. Nima deysan, ma'qul shunday qilamiz aka? Kimlarga telefon raqamlari bizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz hozir artistimiz Suygandan aka biz yigitlarni chiqadi. Iltimos shuni ham telefon raqamlarini yozib bersanglar, shunday ham nimada WhatsAppda chat qilmoqda. Guruh shakllantirib qo'yamiz. Bugün ilk günden beri devam ederken başlarımızda katta bir ahamiyetli yo'g'on ilmiy anjumanlar bu yerda o'tkazishning o'zi bejizemiz. Chunki tasavvuf ilmi, tariqat ilmi, Naqshbandiya, Hojagon tariqati bu barcha dindoshlarni birlashtiradigan yagona haqqa erishuvchi katta bir falsafiy ta'limot hisoblanadi. Va biz mana bu yerda qardoshlarimizni ko'rib o'tiribmiz, mana Turkiyadan, Esenga davlatlardan anjumanni o'tkazilishi ham o'zining bir xislati bor. Biz me'morlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Me'morlarni kutib olishdan charchamaymiz. Doim sog' salomat bo'linglar. Ilmiy faoliyatingizga, jamoatchilik faoliyatingizga juda katta omadlar tilaymiz va Buxoroda yana kutib olamiz. Sog' salomat bo'ling. Endi yuqoridagi hozir o'yinga qiziqyapman.
Göreceğim sonra.